Malum ki, Rossiya Federatsiyasi da bugün yakında 2 milyondan artıq hamyurtlarımız mehnat qilishadi. Albatta, migrantlarının haq-huquqları, ularının ijtimoiy himoyasi bilan bog'liq masala juda dolzarb hisoblanadi. Aynı kullarda Rossiya Federatsiyasining Niyagin shahrida bo'lib turgan hamkasbimiz Ruxsora G'afurova ushbu manzilda bunyod etilayotgan turar joy majmualarda ishlayotgan vatandoshlarimiz bilan suhbatlashib, ularga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Hozir shu haqda. Azamat Rossiyaning Niyagin shahrida 13 yildan buyon quruvchilik sohasida ishlaydi. Faqat sovuq oylari O'zbekistonda oilasi bag'rida bo'ladi. Kelamiz, ketamiz 8 oy, 7 oy ishlab. 13 yil mehnat ishsin gibdi-da shu yerda uylarni qurishga. O'zingiz shaxsiy hayotingizda nimalarga erishdingiz? Shu uy, joy, mashina. Azamatni Rossiyada migrant bo'lib ishlashida omadi chopgan deyish mumkin. Chunki ish bilan bog'liq barcha xarajatlar, patent, turar joy va 3 mahal issiq ovqat bilan ish beruvchining o'zi ta'minlagan. Ha, bilet, dokument hammasi bepulatni kelish, ketish. Faqat kelamiz, ishlaymiz, ketamiz bo'ldi. Niyagin shahrida mana 30 yildan buyon o'zbek hamyurtlarimizga ish berib kelayotgan Rahim Jumashov bu yangi shaharda 30 ga yaqin yangi turar joy binolarini qurgan. Bu binolarni qad rostlashida o'zbek hamyurtlarimiz nega mehnati katta. Tadbirkor o'zimizdan kelgan fuqarolarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlashini aytadi. Chunki bu yerda hatto o'zimizni vatandoshlarga ham aldanib qolayotganlar bor. Bugun minglab hamyurtlarimizga qurilish obyektlaridan ish bergan qahramonimiz Rossiya Federatsiyasida eng yaxshi quruvchi sifatida tan olingan. Mana bu burchakda vatandoshimiz Rahim Jumashovning 30 yillik quruvchilik sohasidagi mehnatlari uchun berilgan e'tiroflar joylashtirilgan. Rahim aka Rossiya Federatsiyasidagi eng zo'r quruvchilar ro'yxati, ya'ni 100 ta quruvchining ichida 56 o'rinda turadi. Rossiya, Rossiya, buning ichida Boshqirdiston, Tataristan, Ingushetiya, Dagestan, Checheniya hamma nimalar ichida 86-nchi o'rinda qolganman. Nu hozir 56-chidaman hozircha. Rossiya teritoriya bo'yicha. Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Xushimjonov, hudud informatsion dasturi uchun Niyagin shahridan.